Assalomu alaykum. Bugungi kunda savdo shoxobchalariga nazar tashlar ekanmiz. Peshtaxtalardagi mahsulotlarning ko'pi o'zimizda ishlab chiqarilayotganini ko'rib, ko'zimiz quvnaydi. To'g'rida, arzon, sifatli va eng muhimi mahalliy mahsulotlardan tayyorlangan bo'lsa, kim ham xursand bo'lmaydi deysiz. Ana shunday mahsulotlardan biri bu quyultirilgan sutdir. Xo'sh, ko'pchilik sevib iste'mol qiladigan ushbu mahsulotning sifati qay darajada? Ularning barchasini iste'molga yaroqli va sog'lig'imizga xavf solmaydi deya olamizmi? Bu savollarga ko'rsatuvimiz davomida oydinlik kiritiladi. Demak, bugun quyultirilgan sut mahsulotlarining sifatini o'rganamiz. Ko'rsatuvimiz mavzusiga xolis yondoshish. Qolaversa, ishlab chiqaruvchilar hamda iste'molchilarning huquqiy manfaatlarini himoya qilish maqsadida maxsus ishchi guruh tashkil etilgan. Ular ishtirokida poytaxtimiz savdo markazlarining biridan quyultirilgan sut mahsulotlarini xarid qilamiz. Mahsulotimizdan yorlig'i bo'yicha o'rganib chiqyapmiz hozir. Buni saqlash sharoitlari yozilgan ekan. Saqlash sharoiti 0 gradusdan plus 10 gradusgacha ekan. Amal qilish muddati, yaroqlilik muddati 12 oy ekan. Bunda ishlab chiqarilgan sanasi 25-noyabrda ekan, 20-yil ekan. Hali muddati bor ekan bu mahsulotimizni. Bitta me'yoriy hujjat bo'yicha TSH bo'yicha ko'rsatib ketilyapti. 2011-yillik ekan. Bu mahsulotni TSH'sini bir o'rganib ko'rishimiz kerak ekan o'zimizga standart tarafidan. Sababi? Sababi hozirda TSH'lar ishlatilmayapti. Texreglament kuchga kirgan. O'sha texreglament kuchga kirganlik sababli hozir me'yoriy hujjatlarni hammasini texnik reglamentlar asosida o'rganilyapti. Bunda ko'rsatib ketilyapti, tarkibida nima-nima mahsulotlar borligi, nimalar qo'shilganligi. Muddat bunda 12 oy deb ko'rsatilgan ekan, hali muddati bor ekan buning o'zida. 2021-yil 25-noyabrgacha ekan. Hozir bunda ma'lumotlar bizga bizga javob beradi, bera olmaydi demaymiz. Sababi buni laboratoriyaga, sharoitiga olib boramiz, laboratoriya sharoitini o'rganib ko'rib, ular bo'yicha kerakli tegishli tashkilotlar o'zligisidan xulosasini berishadi. Keling, bo'lmasa navbatdagi namunadagi quyultirilgan sutga o'tamiz. Maselka, Zayka 8.5% bu sut bo'lgan shakarli quyultirilgan sut mahsulotlari ekan. 8.5% Good Food Organic MCG xususiy korxonasida ishlab chiqarilgan ekan. Yorlig'ida bunda massasi ko'rsatilgan, ya'ni sof og'irligi ko'rsatilgan. Yana tarkibida qo'shilgan qo'shimchalar yoki qo'shilgan nimalar ko'rsatilgan. 20-yanvar 2021-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Buni saqlash sharoiti esa 8 oy deb belgilangan. Avgustgacha, 20-avgustgacha amal qiladi. Bunda standart talablar qo'yilgan. Bu test bilan ishlab chiqarilgan ekan. Ya'ni kim bu 2018-yil test bu tashkilot standartini olgan ekan. Bu tashkilot standarti 5 yilga amal qiladi. Bunda ya'ni 2017-yil texreglament ishlab chiqarilgan. Bu texreglament bo'yicha ham talabga javob beradi. Hamma talablarni bajargan. Demak, bu mahsulotimizni ham savatga solsak bo'ladi. Bo'ladi. Buni xarid qilib, laboratoriya sinovlariga topshirib, yana analizini ko'ramiz. Keyingi namunamiz qanday nomlanadi? Zgushonniy moloko ekan. Bunda 1 kilolik ishlab chiqarilgan sanasi bu xorijiy davlatda ishlab chiqarilgan ekan. Ishlab chiqarilgan sanasi 20-avgust ekan, 2020-yil. Bunda tarkibida bo'lgan mahsulot to'g'risida yorliqlanishi stikeri yordamida mana sal yoritilgan ekan, to'liq emas bu ham. Bunda yorliqlanish ochilgandan keyin qancha muddatda ichish kerak, yeyish muddatlari o'sha to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilmagan bunda. Lekin 12 oy. Lekin buni saqlash sharoiti 12 oy deb ko'rsatib qo'yilgan. U ochilmagan holatda saqlasa 12 oygacha ham saqlash mumkin. Ochilgandan keyin ishlab chiqarilganidan boshlab, to'g'rimi? Ishlab chiqarilgandan boshlab. Va bunda hozir endi ochilgandan keyin yana ochilgan sanasidan boshlab muddati ko'rsatilmagan bunda.
Saqlash sharoiti, bunda yozib ko'rsatilgan ekan, +10°C'dan 20°C'gacha saqlash mumkin ekan. Bu degani hozirgi haroratda saqlashsa mumkin. Ha, yozda endi isib ketadigan bo'lsa, unda sovutish xonalariga qo'yib yoki bo'lmasa konditsioner maxsus sovutgichlar yordamida sovutib sotilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Bundan ham namunalar tanlab olamiz, laboratoriyalarga berib turib, qolgan to'liq ma'lumotni laboratoriya xulosasi chiqqandan keyin qolgan ma'lumotni beramiz. Demak, mutaxassislar aynidan 3 turdagi o'zimizda ishlab chiqarilgan hamda bir namunasi xorijda ishlab chiqarilgan quyultirilgan sutlarni saralab olishdi. Endi ularni raqamlangan holatda laboratoriyaga taqdim qilamiz. Va so'nggi bosqichda endi mutaxassislarimiz tanlangan mahsulotlarni raqamlab berishadi. Birinchi raqamdagi mahsulotimiz Malako Bravo brendi ostida. Ikkinchi raqamdagi mahsulotimiz bu ham o'zimizda ishlab chiqarilgan Masilka Zayka. Uchinchi raqamdagisi bu xorijda ishlab chiqarilgan Malako Gushone. Guvohi bo'lganingizdek, biz 2 xil mahalliy va 1 chet el mahsulotini xarid qildik. Ammo xarid chog'ida mutaxassislar mahsulotlarning qadog'iga e'tiroz bildirishdi va uni o'rganib chiqishlarini aytib o'tishdi. Bu holat qanchalik iste'molchilarga ta'sir qilishini ko'rsatuvimiz davomida bilib olamiz. Hozir esa ushbu quyultirilgan sutlar raqamlangan holda laboratoriyaga taqdim etiladi. Ko'ramiz. Laboratoriya tekshiruvi natijasi chog'ida mahsulotning o'ziga qanday baho berilar ekan? Organizm uchun eng asosiy xususiyatlardan biri sut oqsil manbai hisoblanadi. Tarkibida kazein bor, albumina bor. Ana shuning uchun bu eng asosiy mana shu ikkala xususiyati tarkibidagi kazeinli sut ham deb kazein bilan boyitamiz, ya'ni bu oqsil saqlaydi. Endi o'z tarkibini xususiyatlariga qarab, bundan tashqari sutning yog'lilik darajasiga qarab biz 1%li, 2%li, 3.2%li, 4 va 6%li sutlar bor. Ya'ni o'z tarkibida yog' bilan boyitganimizga qarab, o'sha quyultirilgan sutimiz ham o'z tarkibidagi yog'iga qarab yog'siz quyultirilgan sut hamda yog'li quyultirilgan sut deyiladi. Endi buni tarkibiga biz faqat shakar qo'shib qaynatganligimiz uchun ayrim holatlarda ozgina o'simlik moyi ham qo'shiladi. Bunisi ham bor. Shuning uchun o'z tarkibiga qarab o'zining tarkibida, ya'ni yorlig'ida uni ko'rsatib qo'yamiz. Qancha oqsili bor, qancha yog'i bor, qancha karbon suvlari bor. Asosan yana eng asosiy xususiyatlardan biri quyultirilgan sut oqsil yog' bilan birgalikda karbon suvlariga ham boy hisoblanadi. Ana shuning uchun biz quyultirilgan, ya'ni shirin qilingan sut ayrim holatlarda o'ziga xos bo'lgan ijobiy xususiyatlari, ya'ni organizmga oqsil, yog', uglevodlar, shu bilan birgalikda tarkibida hamma vitaminlar bor. Mutaxassislarning ta'kidlashlaricha, quyultirilgan sut eng ko'p qalbakilashtiriladigan mahsulot sanaladi. Bugungi kunda tekshirilsa, u nafaqat titanium dioksid kabi bo'yoqlar, balki 100% palma yog'idan ham iborat bo'lgan holatlar uchrab turar ekan. Bundan tashqari, aksar ishlab chiqaruvchilar o'zlari yaratgan massani quyultirilgan sut deb atashdan ham uyalishmaydi, deydi mutaxassislar. Xo'sh, shunday ekan, xarid qilingan quyultirilgan sutni uy sharoitida sifatini aniqlash mumkinmi? Albatta, mumkin ekan. Ayni shu jarayonni hamkasbimiz texnolog bilan birgalikda sinab ko'radilar. Bekalarimiz uy sharoitida quyultirilgan sutlarni qanday qilib sifatini aniqlashlari mumkin bo'ladi. Bilamizki, bolajonlarning juda ham sevimli bo'lgan mahsulotlaridan biri, ko'p iste'mol qilishadi. Endi uy sharoitida sifatini baholashda albatta birinchi organoleptik ko'rsatkichlari bo'yicha, ya'ni rangi bo'yicha, rangi sariqdan shu kremiy rangigacha bo'lishi kerak. Agar ko'kimtir yoki och ko'kimtir bo'ladigan bo'lsa, ular
نه صفات یخشی مسیگینه دلالت بیرده جریانده بیواسته کورساتو بودسم آچلدیک اوتا درجه ده قیوق بولش شرط ایماز ممکن ایماز سبب بونو منداخل قیوش جریانده ده یمشاق کنه قیلش کرده بود این منو چوزلو چند بولش کردم نکردیم چوزلو چند بولش کرده برنش رقم دیگم سه اگر چوزلش درجه س پس بولادیم مسی یعنی قیوق بولب تر بیت چوب که یعنی توخته یعنی چوب بولادیم مسی او یخشی ایم است سابل نده قلو ورسه رنگی اهمیت بیارلادیم مسی من رنگی ده کرمی و رنگ آچ کرمی و رنگ بیروت زنشت بونو ارگانیک کورساتش بویچه صفاته یخشی ده بحال آلامز مزهسه یخشی سببه بونه مزهسی نبلوات کنده البته سوتنه مزهسی بولش کره بعض بر سوت مخصواتلار دیسه باشقه بر کشمچهلر کشیلیب سوت مزهسی نوزگر تروارگن بولش میکن شو جایده سال اخمیتلی را بولشنه تفسیه قلمه اکینچی نمونامزن آلب صفاته که بحال بیروت کنمزده آتش جرایانی که خامنه ای بولم از و مستحکم باقل مستحکم قلب یابلگان اچن یخشی گنا آتشل ده و آتشل گنا نکن اونو اکنچه ادیشیم از آلب ترب کویلش جرایانی که خامنه بیان از بندیم خودشو ترتیب ده گیت ده من بنده براز کیوگ را درجه ده شلپ چکارلگان استابلیزاترلر کوشیب کیوگلاشترلگان بولش ممکن و رنگی نکرده دیگه میشه رنگیم شو کرمی و رنگی آچ کرمی و رنگی تارت داده و کنش باید تلاب که جواب بیارده ای مزهسی نه کرب از باحالیم از بو شرلی درجه از براز کوپراق برنشی نام لامزگی سپتا شرلی درجه از براز کوپراق سپل نده کوپراق کشیلگان شکر این ده اونه این شکر اون باستانی کشیم چه لرم زنبال کسیلیت سربید دیگه کشیم چه لرم زنبال bu anaqasi harf bilan belgilanadi agar shularni qo'shadigan bo'lsak u ham shirinlik darajasi beradi lekin u xavflilik darajasi yuqori hisoblanadi o'shaning uchun shakarlik darajasini baribir kimyoviy analiz yordamida aniqroq aytib bera olamiz rahmat ana endi esa uchinchi raqam ostidagi qo'yiltirilgan sutimizga o'tamiz eslatib o'tamiz uchinchi raqam ostidagi chet el mahsuloti hisoblanadi birinchi ikkinchisi esa o'zimizning tadbirkorlarimiz tomonidan ishlab chiqarilayotgan qo'yiltirilgan sutlar edi ana endi esa quyilish jarayoniga e'tiborimizni qaratamiz qadog'i qanday holatda qadog'i yaxshi holatda ochilishida ham mustahkam qilib yopilgan germetichni yopilgan o'rtacha hisoblanadi quyuq emas suyuq emas lekin o'rtacha holatda mana uzilmagan holatda uzunroq anaqa tomchilarimiz uzunroq holatga kelyapti bir bilan ikkinchi raqamdagi namunalarimiz ochroq buniki sal to'qroq rangda hisoblanadi mana ko'rinib turibdi tomoshabinlarga ham ko'rsatamiz bu nimadan dalolat beradi bu birinchi navbatda issiqlikni me'yoriy darajasiga oshirganligidan bilaman sababi uni tarkibidagi o'zi shakar qo'shiladi qolaversa sutni tarkibida ham laktoza degan sut shakari bor o'shalar erib va rangini och jigarrang sifatga yaqinlashtiradi bu endi asosiy talab darajasidagi me'yorda deb bilaman sababi agar bundan sal o'tib ketadigan bo'lsa unda bu yanada to'qlashadida mazasi yaxshi suti mazasi kelib turibdi tarkibidagi shakar bilan sut yaxshi bir biriga bog'langan tarkibi bo'yicha nima deydi uyg'un holatda и bir xil massaga ega uchinchi namunamiz sifati bo'yicha talab darajasiga javob beradi uchta namunadagi sut mahsulotimiz sifati bo'yicha talab darajasiga javob beradi va man shu birinchi namunamizni tanladim demak mutaxassisimiz birinchi raqam ostidagi qo'yiltirilgan sutga xolisona yuqori baho berdilar lekin eng asosiysi yana u standart agentligi tomonidan laboratoriya tahlil natijalarini bilishimiz qoldi
Ko'pchiligimiz quyultirilgan sutni kechki ovqatdan so'ng oila davrasida pishiriqlar bilan iste'mol qilishni xush ko'ramiz. Ertalabki nonushta vaqtida ham dasturxonimizdan joy egallaydi. Universal sanaluvchi ushbu shirin massani o'zim ham pazandalikda ko'p ishlataman. Bolajonlarni-yu gapirmasa ham bo'ladi. Quyultirilgan sutni sevib va muntazam iste'mol qilishlarini yaxshi bilamiz. Ammo uning me'yori borligini unutmasligimiz kerak. Keling, bu borada shifokor ko'rsatmalariga quloq tutsak. Qandli diabet kasali bo'lgan bemorlarimiz tarkibida shakar tutgani uchun uni iste'moldan chegaralashadi yoki juda ham oz miqdorda insulin yoki qand miqdorini pasaytiruvchi dorilarni fonida oz miqdorda iste'mol qilishlari mumkin. Lekin semirishga moyil, qandli diabeti bo'lgan insonlarimiz, ateroskleroz, yurak qon tomir kasalliklari bo'lgan bemorlarimizga uni quvvati yuqoriligi, tarkibida shakarni ko'p miqdorda saqlagani uchun biz iloji boricha tovnomadan cheklashni tavsiya qilamiz. Aksariyat onalarimiz bolalarga qaynatilgan sut bergandan keyin, shu quyultirilgan bizani sutimizni bergandan keyin bola ona sutini emmaydi. Ana bu eng yomon tomoni. Shuning uchun bizani ayollarimiz, bekajonlarimiz juda ham yaxshi bilish kerak. Chunki tabiiy sut o'zining tabiiy shirinligiga ega. Tabiiy mikro va makro elementlariga bog'liq. Endi shakar qo'shib berganimizdan keyin yoki qaynatilgan sutni berganimizdan keyin bu bola ona sutini emmaydi. Og'zi boyagi shakar qo'shilgan shirinlikka o'rgandi. Bugungi kunda quyultirilgan sut mahsulotlarining juda ham turi ko'p va bejirim qadoqlangan. Ular o'sha polietilenda bo'ladimi yoki plastmassa idishlarda bo'ladimi yoki o'sha temir tunuka idishlarda bo'ladimi? Albatta, ularni o'sha har bittasini ustida iste'molchi uchun to'liq ma'lumot bo'lishi kerak. Mabodo quyultirilgan sut mahsulotini tatib ko'rilganda ta'mi o'zgargan bo'lsa, nordonlik yoki mo'g'or maza yoki o'sha rangida ham baribir tashqi ko'rinishida ham bilardi, ko'kimtir bo'ladigan bo'lsa yoki haddan tashqari suyuq bo'lsa yoki qotib qolgan darajada bo'lib o'sha eritish yoki biron nima bilan iste'mol qiladigan bo'lsa surtib o'sha talabga javob bermasa albatta bu mahsulot sifatsiz iste'molga yaroqsiz hisoblanadi. Xaridor hech qachon buni chiqindi qutiga tashlashi kerak emas. Albatta, uni 24 soat ichida nazorat kassa cheki bilan do'konga, xarid qilgan do'koniga olib borib, bu haqda aytish kerak va uni sifatlisiga almashtirib olishi mumkin. Albatta, ba'zi savdo xodimlari uni almashtirishdan yoki pulini qaytarishdan bosh tortishadi. Bunday holatda iste'molchi hech ikkilanmasdan bizni mana vakolatli organ sifatida 1159 qisqa raqamli ishonch telefonimiz bor. Mana shu telefonga hamda konsumer o'z veb-saytimizga murojaatlarni qoldirishlari mumkin. Murojaatlar o'sha jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunga ko'ra belgilangan muddatda ko'rib chiqiladi. Ko'rsatuvimizning asosiy nuqtasiga ham yetib keldik. Hozir esa laboratoriya tahliliy natijalari bilan tanishamiz. O'zbekiston Respublikasida sut va sut mahsulotlariga qo'yilgan texnik reglament ishlatilinadi. Shu texnik reglament asosida sut mahsulotlari молочный va молокосодержащий produktsiyaga bo'linadi, ya'ni sut va sut kabi mahsulotlarga. Sut mahsulotlari tarkibini 100% sut yog'idan tashkil qilish kerak. Sut kabi mahsulotlarni 50% sut yog'i, 50% sut yog'ini o'rnini bosuvchi yog' bilan yog'ni ishlatilinadi. Taqdim etilgan quyultirilgan shakarli sut mahsulotlariga keladigan bo'lsa, quyultirilgan shakarli sut mahsuloti degan yozuv bo'lishi kerak. Tarkibini faqatgina tabiiy sut va shakar tashkil qilish kerak. Agar uni tarkibida, ya'ni sut hamda qo'shimcha boshqa gidrogenizatsiya, rafinatsiya qilingan yog'lar tashkil topsa, bu mahsulot sut mahsuloti deb nomlanish haqqigadan mahrum bo'ladi. Bugungi ham asos texnik reglamentni talabi. Hozir mana qo'limda Agro Bravo ishlab chiqaruvchisi tomonidan ishlab chiqarilgan quyultirilgan qandli tabiiy sut mahsuloti. Ruschada tarjimasi ham berilgan. Molako tselnoye sgushenoye saxarom deyilgan. Buni tarkibini o'qiganimizda tarkibida tabiiy sigir suti hamda shakardan tashkil etilgan.
haqiqatan me'yoriy hujjat talablariga, asosiy me'yoriy hujjat talablariga javob beradi. Nimagacha tarkibini haqiqatan to'g'ri yozgan, sut va sut mahsulotlariga qo'yilgan texnik reglament asosida haqiqatan shu mahsulot shu texnik reglamentga shu nomi bo'yicha kiradi. Hamma narsalar ko'rsatilgan, tarkibi, saqlash muddati, me'yoriy hujjati, lekin bitta narsaga e'tiborimizni qaratib o'tishni xohlardim. Me'yoriy hujjatda tashkilot standarti ko'rsatilgan. Hozir O'zbekistonda sut va sut mahsulotlariga qo'yiladigan texnik reglament ustunroq turadi, shuning uchun albatta uni ham ko'rsatib o'tish kerak. Ikkinchi raqamli mahsulotimizga to'xtaladigan bo'lsa, ko'rib turganingizdek, mahsulot nomi de, ya'ni muqovasida maselka deb yozilgan hamda zayka deb yozilgan. Mahsulotni aniq nomlanishi texnik reglament talabi bo'yicha ko'rsatilmagan. Muqovani orqa tomonini tahlil qiladigan bo'lsa, mahsulotda asos sut bo'lgan, shakarli quyurtirilgan mahsulot zayka deb yozilgan. Ya'ni bu yerda ishlab chiqaruvchi mahsulotni texnik reglament bo'yicha to'liq nomlanishini bermagan. Qanaqa mahsulotligi to'g'ri yozilyapti. Asos sut bo'lgan shakarli quyultirilgan mahsulot. Quyultirilgan mahsulot qanaqa mahsulot? Go'shtmi, tvorogmi yoki boshqa mahsulotmi, sirokmi? U to'g'risida yozilmagandek mahsulotning nomi zayka deb nomlanib, iste'molchiga taqdim qilinyapti. Iste'molchi shu rasmlardan kelib chiqqan holatda o'zi quyultirilgan sut olaman deb o'ylaydi. Lekin mahsulotning to'liq nomi berilmagan. Texnik reglament hamda tashkilot standarti me'yoriy hujjatlar ko'rsatilgan. Tarkibini o'qiydigan bo'lsa, ishlab chiqaruvchi o'zi yozib qo'ygan. Asos sut bo'lgan, asos sut bo'lgan, yana qaytarib o'tamiz. Shakarli quyultirilgan mahsulot. Shuni pastida yana tarkibida yozilyaptiki, shakar, yog'sizlantirilgan sut kukuni va qayta tiklangan zardob kukuni hamda gidrogenizatsiyalangan o'simlik moyi. Mahsulot sushotdan savol kelib chiqadi, qanoq qilib mahsulotni asosi sut bo'lib turib, gidrogenizatsiyalangan o'simlik moyi qo'shilgan. Sutni o'rnini bosuvchi boshqa yog'larni qo'shish mumkin emas. Quyultirilgan shakarli sut, sut kabi mahsulot deb yozish kerak. Iste'molchi bu 100% sut yog'idan tashkil topmaganini, mahsulotni tarkibida sut yog'ini o'rnini bosuvchi yog' borligini to'g'risida ma'lumotga ega bo'lish kerak. Bu mahsulot ishlab chiqarish korxonasi Good Food Organic tomonidan ishlab chiqarilgan bo'lib, mana yana muqovasida maselka hamda zayka degan yozuvlar muqovasini tashkil qiladi. Mana uchinchi mahsulot bu mana bu yerda ham molako цельный импортируемый продукция bo'lgani uchun rus tilida tepada pastida mana hamma ma'lumot o'zbek tilida berilgan. Ya'ni molako цельный сгущённый сахаром deyilgan, pastda ham quyultirilgan shakarli sut yog'li mahsulot deyilgan. Juda ham tarjimasi to'g'ri bo'lgan. Nima ketsa mana e'tibor yana shunga qaratam. Sut yog'li mahsulot deyilgan. Ukrainada ishlab chiqarilgan. Haqiqatan buni ham tarkibida xuddi birinchi mahsulotimiz kabi yozib o'tilgan. Tarkibida sigir suti hamda shakar. Bu yerda tarkibi jihatidan shuni aytib o'tmoqchi edim. Bizani Bravo ishlab chiqarish korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulot sifatliroq deb topildi. Tarkibi bo'yicha nimaga desa butki shakar qo'shilgan. Ukraina mahsulotida shakardan tashqari molochniy saxr deyiladi, ya'ni sut shakari ham qo'shilgan. Qovada berilgan nomlanishi mahsulotni O'zbekistonda hozirgi kunda amal qiladigan texnik sut va sut mahsulotlaridagi texnik reglament talablariga nomlanishi bo'yicha javob beradi. Faqat bunda ham bitta kamchilik bor ekan yorlig'ida, ya'ni GOST 2903 deb berilgan qovus ichida, undan tashqari shu korxonani ishlab chiqarish me'yoriy hujjati ham ko'rsatilgan. GOST 2903 SNG davlatlarida hozirgi kunda amal qilmaydi, lekin shunga qaramasdan yorliqda shu me'yoriy hujjat ko'rsatilgan.
Bu yorliqlanish jarayonida shu kamchiliklarga yo'l qo'yilganidan dalolat beradi. Yana bitta narsani aytib o'tish kerak. Bu yerda o'sha import qilayotgan distributorni ham oti yozilgan. MCG Asian National Distribution degan hamda telefon raqamlari ko'rsatilgan. Masalan, iste'molchilarda e'tirozlar bo'lsa, sifat jihatidan O'zbekistonga olib kirayotgan importyorga to'g'ridan-to'g'ri muloqotga chiqib, o'zini e'tirozlarini bildirish mumkin. Hozir mana shu 3 ta mahsulotni muqovasi hamda yorliqlarini tahlil qildim. Shundan xulosaga keldimki, asosiy texreglament O'zbekistonda amal qilinayotgan sut va sut mahsulotlariga qo'yiladigan texnik reglamentlarda qo'yilgan talablarni qo'pol ravishda buzilgan mahsulot yorliqlanish bo'yicha Masilka Zayka deb nomlangan mahsulot topildi. Reglament talablari bo'yicha asosan biz laboratoriyaga kelib tushgan har qanday sut mahsulotini bugungi kunda quyiltirilgan shakarli sut mahsulotida asosiy ko'rsatkich bu falsifikatsiya deyiladi. Ya'ni iste'molchi buni yeb buni haqiqatdan sifatli yoki sifatsiz mahsulotligini ajratib bera olmaydi. Buni yuqori sezgir shu laboratoriyadagi uskunalar natijasida xulosa olsa bo'ladi. Nima ketsa ko'p ishlab chiqaruvchilar o'sha o'zini sifatsiz xomashyodan foydalanganligini, sut mahsulotiga 100% sut yog'ini ishlatmaganligini qanaqadir bekitish uchun har xil qo'shimchalar soladi. Shu quyiltirilgan sut mazasini beruvchi yoki boshqa mazalarni beruvchi hamda sifatini yaxshi qilib ko'rsatish uchun har xil qo'shimchalar qo'shishadi. Yuqori sezgir uskunalarda biz mahsulot haqiqatdan, ya'ni mana shu mahsulot o'rinda ko'radigan bo'lsa, quyiltirilgan shakar mahsulot haqiqatdan tarkibi etilgandek, muqovada yorliqda ko'rsatilgandek 100% sut yog'i tashkil qiladimi yo'qmi, sinov jarayonlarini o'tkazib, keyin boshqa ko'rsatkichlarni aniqlaymiz. Demak, shu sut quyiltirilgan sut mahsulotlarida falsifikatsiyani aniqlaganimizda birinchi hamda uchinchi mahsulotlar haqiqatdan sut yog'idan tashkil qilganini, yog'liligi aniqlandi. Ikkinchi mahsulot Zayka mahsulotida buni ishlab chiqaruvchi o'zi ham bekitayotgani yo'q, gidrogenizirovani o'simlik yog'i qo'shilgan. Sinov jarayonida haqiqatdan bu mahsulotni ich tarkibidan palma yog'i chiqdi. Falsifikatsiya jarayoni tugalib, haqiqatdan mahsulot sifat jihatidan javob bersa, 100% sut yog'i bo'lgani aniqlangandan keyin boshqa ko'rsatkichlarni aniqlashga o'tamiz. Ya'ni namligi, shakarning massa ulushi, quruq sut qoldig'i, yog'ning massa ulushi, quruq yog'zirlantirilgan sut qoldig'i, ichidagi oqsil massa ulushi, sut kislotasining kislotnosti, yopishqoqligi, ya'ni viskoz deyiladi, shu ko'rsatkichlari sinovlari qilinadi. Hamma shu xulosalar, ya'ni sinov jarayonida yana aytib o'tganimizdek, birinchi hamda uchinchi mahsulot sifatli deb topildi. Ikkinchi mahsulotimiz o'sha ya'ni yopishqoqlik, viskoz hamda quruq yog'zirlantirilgan sut qoldig'i ichidagi oqsil moddasi me'yorida chiqmadi. Sinovlar jarayonida olingan natijalar asosida birinchi hamda uchinchi mahsulotimiz sifatli deb topildi. Ikkinchi mahsulotimiz me'yoriy hujjat talablariga javob bermaydigan sifatsiz mahsulot deb topildi. Mutaxassislarning fikriga o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Demak, birinchi va uchinchi raqamli mahsulotlarning tahliliy natijasi ijobiy chiqdi. Ammo yorlig'ida ayrim kamchiliklari bor. Ikkinchi mahsulotga keladigan bo'lsak, qadog'i talabga javob bermagan. Mahsulotning sifati ham salbiy ko'rsatkichni ko'rsatgan. Ushbu raqam ostidagi mahsulot ishlab chiqaruvchilari bilan mutaxassislar bog'lanishib, tegishli ko'rsatmalarni berishdi. Shu o'rinda ba'zi ishlab chiqaruvchilarimiz o'zlariga kerakli xulosalar chiqarib, mahsulotning sifatiga nisbatan e'tiborli bo'ladilar degan umiddamiz.
Zotan ular ishlab chiqarayotgan mahsulotlarning 70%ni jondan aziz bolajonlar iste'mol qilishlarini unutmasalar bas. Shunday ekan, hurmatli tadbirkorlar, insof bilan daromadga erishish kishiga faqatgina foyda keltirishini unutmang. Xayr.